Hurmatli mebel ishqibozlarimiz, mana yana yangi divan kreslomiz chiqdi. Mana yong'oq chinordan, mana ko'raverasizlar, mana полный, mana полный qo'l bolishlari ham, mana yong'oqdan chinor aralashmasi. Mana mexanizmlari bor, orqaga suriladigan, mana bunday qilib mexanizmlari suriladigan. Mana yong'oq chinordan stollari ham bor, jurnalist stollari ham yong'oqdan, oyoqlari mana shular monolarimizdan bor. Eski variant tez. Ko'raveramiz. Bunisi narxiga keladigan bo'lsak, 10 million 300 ming so'm qilib beramiz. Komplekt, доставка lari bor. Mana. Mana bunisini mana 9,5 million so'm qilib beramiz. Buni ham доставка lari bor ichida.